Bugün sigirlar tamam götürdük değil mi? Üçüncü korunga bugün variant sigirlarımızda ancakine yirgirak variant, belleri ancakine uzurak. Üçüncü korunga bugün ne çöylek? Yetti oylek. Yetti oylek üçüncü korunga bugün bana. Sigirimiz ancakine yirgirak, belleri ancakine uzurak bana o sigirimiz. Bana uzurak odan görünüşü. Narkını kança ait olmuş? 8 yarı milyon sonra narka ait oldu. Bozor bergeni kança böyle? 7 milyon. Demek 7 milyon sonra bozor nark bergen bana şu sigirimizde. Oz güne koşulsa verirler. Lekin faydalansa böyle diye bana ona bola sigirimiz. Sigirimiz uzun ya ama sana ancak ne faydalansa böyle. Hazır da 7 milyon nark bergen bize bozor. 8 milyon sonra nark ait oldu. 100, 200, 300 atrofu koşulsa verirler. Lekin tukkandan ki 11 milyon sonra atrofu böyle diye bana şu sigirimiz narkı. Hoş bor mu telefon numarası? Bor, bor. Haydi. 97'lik. 281 23 43 telefon qilaverasizlar demak narxlari kelishtirib beriladi mana uzoqdan ko'rinish sigirimiz. Keyingi bu sigirlarimizdan 3-chi qoringa bu g'oz varianti mana u ham anchagina shu o'rta bo'yli sigirlarimizdan bo'yi 1.25 1.28 atrofiga chiqib qoladigan sigirlarimizdan mana bunisi mana. Narxini qancha aytamiz nachoylik bu g'oz? 9.5 million so'm narx aytiloq nachoylik. Shoy demak roddomga kirishga tayyor varianti. Roddomga kirishga tayyor variant sigirlarimizdan mana uzoqdan ko'rinish. Uzi tayyor bo'lib qolgan uzi yetilib kelgan sigirlarimizdan. 3-chi qoringa bu g'oz varianti 9 oylik. To'ldirib qolgan demak taxminan. Xo'sh, 9 million so'm aytilibdi. Bozor qancha narx berdi? 8 million so'mga berilmadi. 8 million so'mga demak berilmadi mana shu ona sigirimizni o'zi. 8 million so'mga berilmagan, o'zgina qo'shilsa beriladi. Aytilishi 9 million so'm. Bormi telefon nomeringiz? Telefon nomeri bormi? Yo'qmi, aka bozoringizni bersin. 3-chi qoringa bu g'oz variant sigirlarimizdan. 3-chi qoringa bu g'oz variant sigirlarimizdan eti badan o'rtacha. Nechta oylik? 9 oylik. Roddomga kirishga tayyor varianti mana bu ham. Mana yetilib qolgan sigirlarimizdan uje 15 kun, 10 kun atrofiga tug'adigan sigirlarimizdan mana bu. Bozor qancha narx beribdi? 3-chi qoringa bu g'oz. Nechta bozor qancha narx beribdi bunga? 8-8.5 gacha bozor narx bergan, berilmagan mana shu sigirimiz. Demak, o'zgina qo'shilsa beriladi. Bormi telefon nomer? Ayting nomer. 90lik. 0801779. Demak, qiziquvchilar telefon qilaverasizlar, narxlari kelishtirib beriladi. Mana sigirimiz uzoqdan ko'rinishi. Keyingisi, unojonimiz. Demak, 1-chi qoringa bu g'oz varianti. Bo'yi basti 1.20. 1.22 chiqib qoladigan qo'nojilarimizdan mana. Nechta oylik? 5 oylik bu qiz. Narxini qancha aytamiz? 5.5 million so'm narx aytilibdi. Demak, 5 oylik bu qiz 5.5 million so'm narx aytilibdi. Bozor bergani qancha bo'ldi? Savdo bo'lgani yo'qmi? Demak, hozircha savdo bo'lmagan. Bormi telefon nomer? Ayting nomerini. 99lik. 056 0839. Demak qiziquvchilar telefon qilaverasizlar. 5 oylik bu qiz variant qo'nojilarimizdan. 1-chi qoringa bu qiz. Keyingi sigirimiz 4-chi qoringa bu qiz sigirlarimizdan mana bu qora rangdagi sigirlarimizdan mana bunisi. 4-chi qoringa bu qiz nechta oylik? 6 oylik. 6 oylik bu qiz demak 3 oy orasida tug'adi mana shu sigirimizdan mana. 3 oy orasida tug'adi. Narxini qancha aytamiz? 8 million bozor bergani ham bo'ldimi? 7 million so'm. Demak, bozor 7 million so'm narx bergan mana shu sigirimizga. Demak, berilmagan. Xo'sh, 3 oydan keyin mana shu sigirimiz tuqqandan keyin aniq 9 million so'm atrofiga narx beriladi mana shu sigirimiz. Demak, 4-chi qorin tug'ishiga anchagina narxlari pasaladi sigirlarimiz. Bormi telefon nomeringiz? Yo'q. Aka bozoringizni bersin. Demak, bu g'oz qo'nojilarimizdan 1-chi qoringa bu g'oz varianti, mana unisi 2-chi qoringa bu g'oz varianti mana. İkita bor demak akamizga. Aka nechta oylikdan bu qiz? 5 oylik. Xo'sh, mana unisi 5 oylik, mana unisi 6 oylik bu qiz. Hozir uzoqroqdan ham olib ko'rsatamiz, yaqinroq bo'lgani uchun orqamizda mol bor, mana shu uchun uncha nima qilib bo'lmayapti. Mana uzoqroqdan ko'rinishi. Mana. Xo'sh, bunisi 6 oylik, mana unisi 5 oylik. Narxini qanchadan aytamiz? 6 million so'mdan narx aytilibdi. 1-chi qorin tug'ishi, 2-chi qorin tug'ishi 6 million so'mdan ikkalasi ham narxi bir xil aytilibdi hozirda. Bozor qanchadan narx beribdi? 5.5 million so'mdan 5 million 700 ming so'mgacha bozor narx bergan mana shu ikkalasiga mana. 5 million 700 ming so'mgacha berilmagan ikkita. Xo'sh, biri qo'nojin, ikkinchisi sigir mana bunisi mana. Bormi telefon nomeringiz? 97lik. 302 78 28 07 mi 02 mi? 07. Demak qiziquvchilar telefon qilaverasizlar, narxlari kelishtirib beriladi. Mana orqasidan ko'rinishi. Mana
Mana şunisi ikinci korun, bunisi birinci korun mana. Bu sigirlarimiz mana. İkinci korun tug'ishi 7 oylik bo'g'iz. Bunisi birinci korun tug'ishi mı? İkinci. Bu ham ikinci. Demek ikkalasi ham ikinci korun tug'ishi, ikkalasi ham 7 oylik. Demek ikkalasi ham ikinci korun tug'ishi, ikkalasi ham 7 oylik bo'g'iz variant qonojlar sigirlarimizda mana. Bo'yibasti 1.25, 1.28 atrofiga chiqib qoladi mana shu ikkalasini ham. Narxlari qanchadan aytilibdi? 7 milyon so'mdan. 7 milyon so'mdan hozirdan narx aytilibdi. Demak, olsam, olib foydalansa bo'ladi. 2 oydan keyin tuqqandan keyin mana bu sigirimizning narxi xo'sh, taxminan 9.5 10 ga chiqib qoladi. Mana unisi 8.5 atrofiga ketadi mana unisi. Xo'sh, telefon nomeri bormi? Bozor qancha narx berdi? Bular ham shu 6.5. 6.5. 6.5 milyon so'm. 6.5 milyon so'm bozor narx bergan, berilmagan mana shu ikkalasi ham o'zi 6.5 milyon so'mdan ozgina qo'shilsa beriladi mana shu sigirlarimiz ham. Ikkinchi qoringa bug'iz 7 oylik ikkalasi ham yetilib qolgan, o'sha 2 oy orasida tug'adi. Bormi telefon nomerini ayting. Yo'qmi telefon nomeri? Bormi? 99 248 888 8844. Demak, qiziquvchilar telefon qilaverasizlar, narxlari kelishtirib beriladi. Mana uzoqdan ko'rinishi. Keyingi sigirimiz demak, mana shu ukamiz sotuvchisi. Mana. Mana shu ukamiz sotuvchisi. Ikkinchi qoringa bug'iz nacha oylik? 8 oylik. 8 oylik ikkinchi qoringa bug'iz variant sigirlarimizdan bir oydan keyin tug'adi mana sigirimiz. 1 oy, 1.5 oralig'ida. O'rta bo'yli 1.25 atrofiga chiqib qoladigan sigirlarimizdan. Mana oldinroqdan ko'rinishi mana. Narxini qancha aytamiz? 6.5. 6.5 million so'm narx aytilibdi. Bozor qancha narx berdi? Ha? Qancha so'radilar? Ayt. Ol narx bo'lmaptimi? Ol demak bozor narx bermagan mana shu sigirimizga. Telefon nomeri bormi? Sizdanmi? Ha, telefon nomerini ayting. 320. 75-75. Qancha bo'lsa beramiz aka? Dodini ayting tamam. 63. 6 million 300 ming so'm bo'lsa beriladi. Tuqqandan keyin mana shu sigirimiz aniq 8.5 million 9 million so'm ketadi. O'rta bo'yli sigirlarimizdan bo'yi 1.25 chiqib qoladi. Mana sotuvchi ukamiz mana shu mana. Qo'lingiz oling. Mana. Bu yoqqa qarash. Siyovush. Siyovush emasmi? Demak, siyovush ismi mana. Keyingi bug'iz sigirlarimizdan 7 oylik bug'iz varianti mana bu 7 oylik bug'iz variant sigirlarimizdan bo'yibasti 1.25 chiqib qoladi mana shu sigirimiz. 1.25, 1.28 chiqib qoladigan sigirlarimizdan mana. Yelin narxlari anchagina yuqoriroq mana u tuqqandan keyin anchagina sovishi qulayroq bo'ladi mana sigirimiz. 7 oylik bug'iz nechinchi qoringa? 3-chi qoringa demak 7 oylik bug'iz. Narxini qancha aytamiz? 7 million deyapmiz. 7 million so'm narx aytilibdi. Bozor bergani qancha bo'ldi? 6.5 million so'mga demak berilmagan. Ozgina qo'shilsa beriladi. 7.5 million so'm narx aytilibdi. 6.5 million so'mga berilmagan sigirlarimizdan mana bunisi. Bormi telefon nomeringiz? Yo'q. Yo'q, aka bozoringizni bersin. Demak, keyingi qonojimiz mana. Birinchi qoringa bug'iz varianti mana bunisi. Birinchi qoringa bug'iz nacha oylik? 7 oylik. 7 oylik. 2 oydan keyin demak tug'adi. 7 oylik bug'iz varianti 2 oy, 2.5 oralig'ida tug'adigan qonojlarimizdan. Birinchi qoringa bug'iz. Narxini qancha aytamiz? 6.5 million so'm narx aytilib. Demak, hamyon bo'l varianti. Kelishtirib beradilar. Demak, akamiz bozor qancha narx berdi? 5.5 million so'mga demak berilmagan. Bo'yi basti 1.25, 1.26 atrofiga chiqib qoladigan qonojlarimizdan. Ikkinchi qoring, uchinchi qoringa, xo'sh, bu qonojlarimiz anchagina bo'yi berib qoladi. Xo'sh, bormi telefon nomerimiz? Yo'q. Yo'q, aka bozoringizni bersin.